Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning hadislarida kelgan biz hamma so'zlarini sahih rivoyatlarda kelganlarni tasdiqlamoqligimiz kerak. Shu o'rinda Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bizlarga olib kelgan yo'llarning ichida biz ko'proq bu haqda bir munoqasha qilmagan darsimizdan bittasi Alloh subhanahu va taoloning ba'zi sifatlari Qur'oni Karimda va hadisi muborakda kelgan sifatlarni albatta biz tasdiqlamoqligimiz kerak. Kayfiyatini, ya'ni qanday bu sifatni kayfiyat holatini Alloh subhanahu va taolo o'zi biladi. O'zining zotiga loyiq suratdadir deb bilmoqligimiz kerak. Qur'oni Karimda yadullohi fawqa aydihim, Allohning qo'li odamlarning qo'lining ustida bay'at o'rnida kelgan. Demak, yadni isbot qildimi? Biz ham yadni isbot qilamiz. Yad ya'ni o'zbek tilida qo'l degani. Lekin u qo'l biz ko'rgan maxluqlardagi qo'lga o'xshagan deb bilmaymiz. Bu qo'l qanaqaligi o'zining ulug' zotiga loyiq bo'lgan yad, ya'ni qo'li bor deb isbot qilamiz. Yawma yukshafu an saqin, saq kalimasi, ya'ni bizda boldir deymiz. Biz bir ko'rgan boldir emas. Alloh subhanahu va taoloning zotiga loyiq bo'lgan soq, ya'ni boldirni isbotlamoqligimiz kerak. Xullas, Qur'oni Karimda va hadisi muborakda sobit bo'lgan sifatlarni isbotlaymiz, kayfiyatini bilmaymiz. Tushunarli bo'ldimi? Agar mana shu sifatlarni isbotlamaslik juda bizni yomon oqibatga olib boradi. E'tiqodimizga putur yetkazadi. Mana bu sifatlardan bittasi Alloh subhanahu va taolo o'zining samo, ya'ni osmonda ekanligini bayon qildi. Qur'oni Karimda ilayhi yas'adul kalimut tayyib val amalus solih yarfa'u. Allohning huzuriga kalimut tayyib, ya'ni pokiza kalimalar, zikrlar, amali solih ko'tariladi. Yarfa'uhu, Alloh o'zi uni ko'taradi. A amintum man fis samai, osmondagi zotdan xotirjammisizlar? Demak, nas Qur'oni Karim bizga Alloh subhanahu va taoloning samo, osmonda ekanligini bayon qilyapti. Lekin biz u kayfiyatini bilmaymiz. Samo oliylikdan kinoyadir. Ya'ni yuqori oliylikdan kinoyadir. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mana muttafaqun alayh hadisda ala ta'manuni va ana aminu man fis samai ya'tini khabarus samai sabahan va masaan. Menga ishonmaysizlarmi? Men osmondagi zotning omonatdor kishisiman dedilar. Demak, bu hadislar sahih hadislar, muttafaqun alayh bo'lgan hadisda sobit bo'lyapti. Biz bunga e'tiqod qilmoqligimiz kerak. Ya'ni Alloh subhanahu va taolo osmonda degan e'tiqodni bilmoqligimiz kerak. Lekin kayfiyat qanday kayfiyati bizga ma'lum emas deb bilmoqligimiz kerak. Shu o'rinda Abu Hanifa rahimahulloh o'zlarining bu ba'zi so'zlarini keltiraman. Abu Hanifa rahimahulloh aytgan ekanlar, Aqidatu Tahoviyani sharhida Man qala la a'rifu robbi fis samai aw am fil ardi faqad kafara. لأن الله يقول الرحمن على العرش استوى وعرشه فوق 7 سماوات. فإن قال إنه على العرش ولكن يقول لا أدري العرش في السماء أو أم في الأرض قال هو كافر لأنه أنكر أنه في السماء، فمن أنكر أنه في السماء فقد كفر لأن الله أعلى عليين وهو يدعى من أعلى لا من أسفل. Abu Hanifa rahimahulloh aytgan ekanlarki, kim Rabbimni osmondami yerdami bilmayman deb e'tiqod qilsa, iymondan chiqadi, kofir bo'ladi degan ekanlar. Shuning uchun biz nas Qur'on hadisda sobit bo'lgan so'zlarni biz o'zimizda e'tiqodan bu narsa ko'rinishi kerak, birodarlar. Biz ko'p narsa o'qiganimiz bilan oddiy bir aqidaning asosidan bilmasdan yashab qolmasligimiz kerak. Imom Malikdan Ar-Rahmanu alal arsh istawa, ya'ni Imom Buxoriy Kitobut Tavhidda Abul Oliya va Mujohiddan Ar-Rahmanu alal arsh istawa istavoni tafsirida ala vartafa'a, ya'ni oliy va yuksalgan degan ma'noda bergan ekanlar. Ar-Rahmanu alal arshi istawa dalolat qiladiki, Alloh subhanahu va taolo a'loyi illiyin, ya'ni eng oliy maqomda ekanligiga dalolat qiladi. Shu narsadan biz e'tiqodimiz shunday bo'lmoqligi kerak. Mana bu ham kitobi sunnatda kelgan Alloh subhanahu va taoloning sifatlarini isbot qilganligimiz qatoridagi e'tiqodlar jumlasidan bo'lmoqligi kerak. Bizning haqiqiy ahli sunnat val jamoat e'tiqodotidagi e'tiqodotlar kitobi sunnatda kelgan Allohning sifatlarini isbot qilamiz va shuni kayfiyatini biz Alloh subhanahu va taologa tafviz qilib topshiramiz. Tushunarlimi? Mana bu narsani biz hammamizning e'tiqodotimiz shunday bo'lmoqligi kerak.